Minora. Lekin bugun biza bu minorani remont qilamiz. Ammo bu oddiy bo'lmaydi. Bizni 10 tadan ortiq horror modlar ta'qib qiladi va har modlar bizni minorani remont qilishimizga to'sqinlik qiladi. Yuragi bo'shlar ko'rmasin desam ham ko'raveradi. Shuning uchun menga P ko'raveringlar. Yuhuu! Yo, what's up, nigger? Bola obunachilar, tushungan bo'lsanglar, biza mana shu minorani to'g'irlashimiz kerak. Xo'p, biza qayerdamiz? Qaysi? Bro, o'zi hozir boshladi. Okey, bolalar, bizani juda ko'p horror modlar kutib turibdi hozircha. Men birinchisi mana shu nas bosib ketgan minorani to'g'irlashimiz kerak. Okey, bu yerga метка qo'yib oldik. Mana ularning uyimiz yo'qolib qolsak, mana shu yerdan topib kelib turibdi. Sniper. Ana u yerda kimdir bor. Nimaga unaqa to'rtburchak narsa qurilgan u yoqda? What the fuck? Menga qarab turibdi. Menga qarab turibdi. Bro, yaxshilik haqida gaplashaylik. Nima u yoqqa turolgansiz? Men aynan daraxt olib kelaman degan paytim turolgansiz siz ham. Yo, what the fuck? Oldimdagi daraxtdan foydalanamiz birinchi o'rinda. Nima bo'lmasa bizga qurollab yurib qo'ygan. Okey, ana u yerdagi daraxtni ham chopib kelamiz. Yo'qolsa kerak menimcha, ana yo'qoldimi? Xo'p, hozircha hammasi yaxshi. Bizga hech nima xavf solmayapti. Atrof to'la otlar. Okey, bu daraxtni ham olib olamiz. Okey. Wo, minora qaranglar dahshatligini. O'tlar, o't bosib ketgan hamma joyda. O'tlar olib tashlaymiz. Endi bemalol yuribman. Bitta o't qoldirsak ham bular bolalaydi. Hozircha hech kim bizga xavf solmayapti. Lekin juda ko'p mod. What the fuck? Hali ham turibdi ana iflos. U ta'sir qilmayapti u iflosga. Nima aynan o'sha turgan? Oh fuck. Tepaga chiqamiz. Okey, biza o'tinlarni daraxt. Yomg'ir? Nima ertalchidan yomg'ir? Necha daraxtlarimizni ko'paytiraylik. Ha, bunni o'zini hali ham turibdimi o'shaga? Ha, turibdi. Iflos qachon yo'qoladi? Shu yerdan bitta otib ko'raylikchi, o'q yebki baribir. E, yo'qoldi. Let's fucking go! Har qanday jonzot qurol bilan qo'rqadi. Mana bu yerlar yopib olishimiz kerak. Bizga nega daraxt kerak ekan? Biz oqini olib kelganmiz. Necha tushib ketmasligimiz uchun, bu xavfsizlik uchun. Mana buni yo'qota olamiz. Xo'sh, yana qayerlarga? Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. What the fuck? Tomni ham to'g'rilash kerak. Zombilar paydo bo'lyapti. Men ertashidan yomg'ir quyyordi. Tomni ham to'g'rilashimiz kerak ekan. Voy, tomni abjag chiqib ketgan. Bizga nega taxta kerak bo'ldi? Hamma o'tlarni yulib chiqamiz, a. O't to'lib ketgan ekan, e. Xo'p, o'tlarni yulib chiqdik. Endi biza nega taxta bu yerlarda nega taxta yo'q. Yomg'ir payti borish ham xavfli-da u yoqqa. Xo'p, yotoqxonaga o'tib ketaylik. Ovqat bor ekan, yaxshi ko'rmanmi ovqatni? Qurollarga chiqim ketib qolibdi. Yo, Biraz sinarkan. Mana bularni ham yo'qotish kerak. Bularni buzish qiyin. Bizga bitta qilich kerak. Qilich bilan buzish osonroq. Okey. Qilichimiz tayyor. Yo'qol iflos, yo'qol, yo'qol, yo'qol. Hozircha yaxshi. Hech qanaqa xavf solmayapti bizga bolalar, lekin biza ko'chaga chiqsak, ana u yerda nima borligiga ham qiziqib ketyapman. Kimdir turibdi yo'qda. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Menimcha tepaga hech qanaqa jonzot chiqa olmaydi. Pastga tushamiz. Bizga daraxt kerak ko'proq. Bu yoqda hech qanaqa hech nima yo'qmi? Okey. Стоп, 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 ana nima edi? Nimadir yuribdi. Nimadir uchib yuribdi. Oh, fuck, nima bu? O'qimiz tegmayapti. Mana bu yerlarni ham yopib olishimiz kerak. Bizda taxtamiz bor. Okey, keyinchalik bu yerni nega taxta bilan yopib chiqamiz. Hozircha o'qi ham bo'laveradi. Meni qornim och, asam tegmaydi. Hamma menga qarab turibdi, nimaga? What? Fuck, uni qo'rqitmaydi, aniq menga qarab turibdi, o'tli. Mana buni dastidanmi? Qornim och men. Bu yerni to'g'riladik. Endi bizga reshotka kerak. Reshotka bilan bu yerlarni tushib ketmayotgan qilishimiz kerak. Xo'p, reshotka solishimiz kerak bizda birinchi o'rinda. Bizda taxta qolmadi. Okey. Pastga tushishga to'g'ri kelyapti baribir. Qachon yomg'ir tugaydi? Hammasi чётко. Daraxt olib kelishimiz kerak bizda birinchi o'rinda. Yo'q, qoldi qurol borligi. Зато qurol bor. Hello, motherfucker. Oh, fuck. Portlatma! Nimani ovozi? Nimani ovozi kelyapti? Kim bu? Skibidi tualet! Skibidi nima qilyapti bu yerga? Men qo'rqishli modda bo'ladi o'ylayapman. Skida fuck. Skibidini ham qo'sham qo'rqishli modda. Okey, kech bo'lyapti. Biza bitta uxlab. Kim mana bu? Qurol borligi yaxshi. Ifloslar yo'qolib qolyapti, o'q tegdirgan qo'ymayapti. O, quyosh botishini qaranglar. Uxlash vaqti bo'ldi. Tap tap uxlaymiz biz. Uxlaymiz, keyin yomg'ir. Yo'qoladimi bular? Ikki kishi qarab turibdi. Bir. Okey, turdik bolalar, biz o'rnimizdan turdik. What the kishi. Qarab o'tiruvdi. Sal insof bilan nima bo'ldi? Okey. Hamma o'lib ketdi. Go, endi pastga tushamiz, bola. Bizga daraxtlar juda ko'p kerak. Xo'p, tushayotgan joyi ham yaxshi hozircha. Mana pilla tushyapman. O'tlar ham bosib ketganmi joydan. Granata bo'ldi. Creeperdan granata tushar ekan. Otib ko'ramiz, a. Go, pastga tushib. Yo, bismillah. Qani, kim bu? Qaysi granatamni yeging kelyapti? Ma basharing yo'g'im. Uchib ketdi. Tikkala uchib ketdi, qo'y. Xo'p, xo'sh, bizga daraxt kerak. Hozircha hammasi yaxshi. Go, daraxt bu joyga boramiz. Eng xavfli joy edi, lekin qurolimizni olib olamiz. Tovuqlarni ham o'ldirib ketamiz. Baribir ovqatimiz qolmaydi yaqinda. Bu yerda nima bunday xunuk, qo'rqinchli ko'rinyapti. O, buni qaranglar, bizaning minora. Hozircha yaxshi bolalar, lekin biza har tundan keyin agressivlashib ketaveradi ular, bilasizlar? Har tundan keyin agressiv ketaveradi bu horror modlar. Okey, tayyor. Hech kim bizani bezovta qilmayapti. Bu yaxshi. Biza tezroq mana buni to'g'irlab olishimiz kerak. Keyin bir nechta qo'shimchalar qo'shamiz bu minoraga. Xo'p, yo tepaga chiqamiz, bolalar. O'tlarni ko'pligini, what the fuck? Bittalab yurib chiqish kerakmi bularni endi? Go, asta-asta tepaga chiqib olamiz. Xo'sh, birini ham bosyapti. Let's go. Xo'p, tepaga chiqdik. Birinchi o'rinda bizani qilayotgan ishimiz mana bu joylarni to'g'irlab chiqish va bitta joyini biz ochamiz. Ya'ni balkonga chiqish joyi bo'ladi mana shu yer. Okey, mana shu yer balkonga chiqish joyi bo'lsa, derazalarni yo'qotamiz. Mana let's go. Mana eshik qo'yamiz bu yoqqa. Eshik esa eshigimiz tayyor. Xo'p, deraza ham olib kelishimiz kerak. Bizga qum horror modlar уже yo'q menimcha. Bir chiqib qaytib chiqmayotgan qol. Qo'limga qurolim bor-da, qo'rqoqlar. Eshik kerak emas endi. Kerak narsalarni hammasini tiqib qo'yaman. Zina yasab olamiz, bolalar. Biza zinani чётко qilmasak, bo'lmasam chiqish payti, ya'ni orqamizda nimadir quvilayotgan payti o'zi biza chiqolmay pastga tushib bilgan nimalar o'tib ketamiz, bilasizlar, nimalar deyapman. Zina to'g'irlab chiqish kerak baribir. Zina eng keraklisi. Bu yoqda olib tashlaymiz. Okey, bu yoqda tekis yo'l. U mana bu yerda ham bor ekan zina. Xo'p. Aytdim. Ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi? Oldimda turuvdi. What the fuck? Uron yesak chiqarkan ular. Yo, what the fuck? Yo'qmi, boshqa yo'qmi? Xo'sh. Ancha qiyin bo'lyapti. Voy, o'qim, o'qib bu. Qanday qo'li qiyshiq odamman, a? Let's go. Ana bu yerni ham to'g'rilaymiz, a. Nigga. Xo'sh, bu yer чётко bo'lmadi. Bizani birinchi qurgan eng yaxshi zinamizda hozircha. Keyinchalik ham update qilamiz u. Ana bu yerdagini olib tashlaymiz. Let's go. Yaxshi. O'tlarni yo'qotishimiz kerak. Ana bu yerda nima bor ekan? Juda qiziqyapman. Bitta odam ham turibdi yo'qda. Hali ham ketgan yo'q, qaranglar. Heyli. Uxla. O'tlar juda ko'p ekan. Hozircha eng muammosi shu o'tga tosh ham kerak. Biza кирка yasab olishimiz. U nima qilyapti bega? Qanday sen portalsiz bu yoqqa kelib qolding? Bu yoqlarda yurmaydi-ku, bu oddiy dunyoga yurmaslik kerak mana bu bola. Cho'chqa. Nima qilyapti bega bu? Bu bolalar, o'zimizni minoraga qaytamiz. Oh, shit. Kirib ko'ramiz bega hali. Eh, har bitta joyga o't bosyapti. Har bitta joyi. Buni to'g'irlab o'tadi. Bola, bu narsalar bizga кирка kerak. Go, кирка solamiz o'zimizga. Keyin tosh qazimizda toshli narsalar qilamiz. Bo'lmasam qiyin bo'lyapti. Стоп. Nima mana bu qurilgan? Ha, endi yaxshi. Xo'p, biza hali derazalarni ham yopishimiz kerak. U oltin qo'yib qo'yamiz mana bu yerga. Bolalar, короче, bizaga bitta кирка cha kerak. Taxtalik кирка. Yo, endi biza tosh olib kelamiz. Toshlar zamon, tosh odamga aylanamiz biza. O'tlar juda ko'p ekan, a. Mana bu yerdagi o'tlarni ham olib ketaylik. Go, endi eng qiyin missiyaga boramiz, bolalar. Ya'ni shaxtaga tushish. Go. Mana bu shaxtaga tushaman. Bizga факел ham kerak, ko'mir kerak bu uchun. Ko'mir ham kerak bizga. Страшный bo'lmaydi menimcha. Hozircha mana shu yerdan olaveramiz narsalarni. Bola, bu narsalar bizga bitta верстак ham kerak. Qo'limizga yurayotgan. Toshlik кирка solaman endi. Toshlik кирка. Bilyapsizlarmi, bizga hali hech kim xavf solmayapti, bu yaxshi. Biza yaxshi umr kechiryapmiz, a. 16 ta horror mod qayerga ketdi? Bolalarga qarab skibidi tualet ketib qoldi. Qo'y, rastga nima gap? Qazimin yana. Xo'p, menimcha chiqish vaqti keldi. Bizda 48 ta tosh bor. What the fuck? What? Qotdi! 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 Tepa! Nima qotdi? Virus kirib keldi. Virus qaranglar. What? What? What the fuck? Boshlandi! Xullas, mana yo'qotish kerak. Basharangga yo'g'im, virus kirib keldi, qotgan ko'rdinglarmi? Don't touch. Nima dedi? Nima dedi? What the fuck? Mana uni qaranglar virusda. Don't touch the block. Oh, fuck, bola blokka. Voy, men urug'da otyoraman deb boltamni otyoribman. Mana bu blokka tegmang deb yozilibdi. Yozib yoribdi boyaniki virus. Lekin men baribir tiyaman. Qo'rqishli bo'lmadi. Nimadan qo'rqamiz? Shu ham qo'rqishli narsam bo'ldi. Umuman qo'rqmanglar, men yoninglardaman. U mana bu blokka tegmaydi yozilibdi, lekin men bunga tegmasam bo'lmaydi. Bu umuman keraksiz blok bizlar uchun. Xo'p, biza bitta лопа ustiga chiqib buzsammikan yoki oldidan buzaveraman. To'xtanglar, men ishim chiqib qoldi. Mana bu yerda katta o't asam tiyapti. Okey, o'tdan qolmadi hech nima. Boshqa hech kim yo'qmi? Asam tiymanglar meni. Virusga o'xshab ketmay, oldim kelmanglar. Og'zinglarga virusim tiqaveraman. Okey. Xo'sh, mana bu blokka tegmaydi debdi o'zicha. Qani tegsak nima bo'lar ekan? Nima qila olar ekan menga? Nima bu bo'lyapti? Nimadir qilasanmi menga? Okey, men yarmi yo'q blokingni уже. Pastga tusholmayman lekin. Xo'p, qanaqa qilib buzsak bo'ladi buni endi? Baribir pastga tushish kerak ekan, bo'ldi. Okey, boltamni oldim. Biz o'z joyimizga qaytishimiz kerak. Mana bu yerlarga факел qo'yishim kerak. Buni qorong'u. Xo'sh, tepaga chiqib olamiz, a. Blokni oxirigacha buzaman. Nima bo'ldi? Qanisani ko'rasizlarmi? Ey, ulardan kelmaydi menga nimadir qilish. Blokka teginmaydi yozargan o'zicha. Nima bo'ldi? Qanisan? Bizga ana u yerga borib kelishimiz kerak. Ya'ni u yerda qum bor va derazalarimizni yopib olamiz biz. Mana bloklarni buzib tashlaylik. Kerak emas bular. Bular buzildi. Endi biz qum olib kelamiz ana u yoqqa borib. Qani, go. Let's go. Mana bularni buzib tashlasak-chi. Mana shunaqa buzsak yaxshi, ha? Va, jonim ketma. Biz qum olib kelamiz, ha. Keyinchalik bular bilan shug'ullanamiz, ya'ni o't ularlar bilan. Hech qanaqa xavotircha qilib o'tmanglar. Bizda qurol bor. Biz ko'proq qum olib kelishimiz kerak. Menimcha yetadi. Bizda 35 ta qum bor. Uyga qaytish vaqti bo'ldi. Biz va nihoyat butunlay yopilamiz va ana u yoqqa chiqib ko'raman baribir. Tepaga, tepaga, tepaga. Insani uzog'idan turib baqirishdi meni. Oldimga ke ko'rish men bilan. Qovurish uchun bizga pechka kerak. Pechka qurib olamiz bitta. Xo'sh, pechkaga ko'mirimiz yo'q-ku bizani. Xo'p, mayli, ozgina tushishimiz shart va eng yomoni shu, bilasizlar. Shaxtaga tushmasak biz umuman rivojlana olmaymiz, a. Ko'p bolalar, biza shaxtaga tushish vaqti bo'ldi. Shaxtaga tushamiz. Ya'ni mana bu shaxta. Ko'ryapsizlar, mana bu yerda juda ko'p katta shaxta ekan bu. Ulaman, ulaman. Hozir kimdir kelib nimadir qilib ketsa, aniq ulaman. Nima menga qarab o'tiribsan, e? Uzoqdan meni ko'rolmaysan. Qanaqa meni ko'ryapsan? Ana bu ot qaramayapti-ku menga. Nima sen qarab o'tiribsan menga? Uzoqdagi mol menga qarab o'tiribdi. O'zing xohlading. Qaramaslik kerak edi menga. Anomaliya bo'lyapti faqat. Men qo'lim qiyshiq desam, oyog'im ham qiyshiq ekan. Okey, asta tushib olamiz. Go. Kech bo'lyaptimi? Yo'q, hali kech bo'lgani yo'q. Biza ko'mir, boshqa narsalar topishga ulguramiz. Ko'mir mana nima edi? Nima bu? Ko'mir kerak menga. Nima bu? Qanaqa руда? Ana ko'mir, ana ko'mir, bolalar. Let's fucking go. Bu juda katta shaxta ekan u. Ko'mirni olib ketamiz hammasini. Xo'p, bizada 10 ta ko'mir bor, lekin bu yetmaydi. Ana bu yerga ham tushib ko'mirlarni olishimiz kerak. Buning uchun biza suvga sakraymiz. Xo'p, biza tagimizga ikkita blok qo'yib olmasak, keyinga o'xshayapti. Chunki ana bu yerda qaranglar, qanaqa qorong'u. Nimadir kelib qolsa, men inamni ko'raman. Endi tepaga chiqish vaqti keldi. Pastda tepaga quraveramiz. Xo'sh, okey. Mana bu yerga ham ko'mir bor ekan. Yana ko'mir. Wow, ko'mir zavodi. Okey, ketdik, biz endi o'z minoramizga chiqamiz. Xo'sh, bizda yetarlicha ko'mir bor. Bu aniq 24 ta ko'mir butun oilamga yetyapti. Okey. Nice, baby. Men ozgina qiyinroq bo'ladi o'yladim, chunki 16 ta horror mod meni tinch qo'ymaslik kerak edi. Ichiga skibidi tualetdan bor. Xo'p, bularni pastdan uzmasak, bular ko'payishib ketaveryapti. Bizada yetarlicha ko'mir bor. Xo'p, mana bu oynalarimiz bo'libdi. Endi buni ko'paytiramiz. Kichkina oyna qilishimiz kerak biza. 32 ta kichkina oyna aniq yetib ortadi. Tomni ham yopishimiz kerak. What the fuck? Tomni xohlagan odam oshib tushadi. Nima bo'lgan bu tomga? Bizga 3-jahon urushi bo'lgan. Hamma joyga o'q yoyilayotgandek bo'lyapti. Okey, biza oynamiz tayyor. Hammasi чётко. Bitta tom qoldi. Nega taxta kerak tomga? Nega taxtani qayerdan topaman men shu paytda? Ish bo'lyapti. Hozir biz uxlaganimizda 20 ta odam uyimga kirib, to'polon qiladi. Qaranglar, men buni bilaman. E, hali kechman. Quyosh botishi qanday yaxshi. Lekin 16 ta horror mod bilan. Okey, blokka tegmaydi. Bittasi kelib yozib ketuvdi meni ustimdan. Ertaga keladimi deyman, u. Eshitdinglarmi? Eshik ochildi. Eshitdinglarmi? Kech bo'ldi, uxlayman. What the fuck? Blokka tegmay. Almaysan. Shu kanalga 708 ming obunachi yig'ilsa, shu videoning keyingi qismini срочно chiqaraman. Ungacha esa obuna bo'lib turinglar.